Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Islombek Workout ZM5. Bugungi videoda men Hasanboy bilan Hasan. Hasanboy bilan video olamiz. Salomlashib qo'ying. Salom do'stlar, bizga like bosib va obuna bo'ling. Men Bugun biz 140 ta TNT portlatamiz. Давай. Bizdan oldin siz like bosing. Ha? Like bos. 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 Ha, like bosding. Endi obuna bos. Bos deyapman senga. Avval bosdi. Ket. Xullas, obuna bosib qo'ying. Yangi bo'lsangiz. Yo'q, bo'ldi. Endi kuchaylik o'rniga, portlatish o'rniga. Narsa olaylikmi? Oldi. Ye. Ovozlarga umuman e'tibor bermang. Qara, Ovozlarga e'tibor bermang. qara. Ovozlarga e'tibor bermang. Ha. Islombek qara. Bizni bino shaxsiy Jim. Ishon tushib ketdi. Paypoq. Bitta qo'yib bermang ya. Endi qo'yib beraymi? Hı. Ma. O'zimkidek kuchaytiraver. Olmos olamiz. Bo'sh bo'lmayapti ana. Olmos olamiz. Oltin olma. Go'sht, baliq. KFC. Buni artefakt KFC deydi. Aytgancha bola artefakt 1 million bo'ldi. Aytib qo'yman. 1 million bo'ldi deb. 1 million bo'ldi. La, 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 la. Nima deyishi endi la la la. 1 million. O'zimga daraja olib olaman. Daraja? Siyoma. Birinchi olgan ishon ikkinchi olish mumkin emas. Men unaqa portal qilib turaman. O'zim olaman. Aytmoqchi eng muhimi nima deyaymi? Kamon. Oldimmi? Nechta o'q? O'q oldingmi kamonga? Bir stak o'q oldim. 2 stak. Videoda ehtiyot bo'lishim kerak. Endi biz to'rt olamiz. To'rt, yo'q. To'rt emas. Yana nima olamiz? Portal qurib qo'ydim. Yo'q. Endi men oziq-ovqat olaman. Endi oldingmi? Men o'zimga ko'z yorug' qiladigan damlama olaman. Menga ham berib turaverasanmi shu damlamani? O'zing ol. Bilmayman, u qanaqa damlama. Oltin olma, oziq. Mana keyin ko'rsataman qanaqaligini. Mana qara. Mana, mana. Mana shu ikkalasi. Mana shu ikkalasi. Yana borlar. O'zi Hasanboyga prank qilamiz. Gapimni eshitgan bo'lsanglar kerak. Hali aytmoqchi, o'zimga jon to'ldirish uchun anaqa ham narsa damlama olaman. Bo'ldim. Bo'ldi, ketdim. Ketdik. Nezida survival qilamiz. Men qilichimni olib olay. Nezida survival qilamiz. Buzib qo'ydim. Qara, buzib qo'ydim. Menda bu turibdi. Bo'pti, kir, kirchi, chiqasan balki. Ikkinchi portalda paydo bo'lding, Texnologiya. Xo'sh. Bu videomiz 15 minutlik bo'ladi, chunki Qaytasan? Bo'l, haligi chiqdim, survival qil. Nomi bilgan bo'lsanglar kerak, ZM5. O'zi kanal ZM5 F90, chunki M5 F M5 Qildim survival. ZM5 qilib qo'ygim keldi. Aytmoqchi. 6 olma yeymiz. Qap, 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 qap. Og'zini uchun. Endi lavaga tushamizmi? Qilichim yo'q. Nimaga? Bilmadim. Sandiq ham olganim yo'qmi hali? Sandiq olmabman. Bo'l. Xullas, anaqa sandiq ol. Qanaqa olaman sandiqni? Kreativ qil, kreativ. Hozir survival. Hozir. Kreativ. Hali bizlarni ovoz beruvchimiz ham bor. Bu bo'lsa Husanboy. Hello. Everyone, my name is. Voy. Nima urdi? Mana olib Urding. qo'ydim. Bo'l. Bo'l. O'ynat. O'ynat. Men o'ynatardim, aytmoqchi. Keyin men o'ynatib Men o'ynataman, men o'ynataman. Hasan, bu sen bosib. Ko'payaptimi? Ha. Nechta bo'ldi? Ko'payib ketdi. Bo'ldi. Bo'ldi, to'xta, nechta bo'ldi? Nechta bo'ldi? Kiritchi sandiqqa, sandiqqa. Sandiqqa deyapman senga. Eshitmay. Uchtasini ber, menga uchtasini. Uchtasini. Hı, ber. Uchtasini ber deyapman senga. Uchtasini ber deyapti. Var deb o'ynash. Aha, bo'ldi. Mana shu endi Husanboy o'ynaydi bizga. Yo'q. Yo'q, sen o'ynash chichvoryapti. Xolos. Yo'q, chichvoryapti bu endi. Nima bo'lyapti? Ketdi, bo'ldi endi kreativ qil, survival qil. Survival. Qil. He he. Ey, urmay dur. Qarashma bor. Qoch. Qoch. Ey, sandiqda bor. Sandiqda da. Ol sandiq. Avval o'ynaymi? Ha, ol. Ketdi. To'xtab. Nima jon? Ey, unaqa emas. Zaharli aytib prank qilamiz deb boshini obunachilarga. Ha, endi bo'pti. Bitta prank qilib qo'yibdi obunachilar. Urma, yo'qot, yo'qot. Ana, yana bitta prank. Bo'pti, qo'l uraman. Yo'q, qoch, qoch. Qoch, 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 qoch. Ay, ay. Ovozlarga e'tibor beringlar, obunachilar. Qochdik biz. Ovozlarga e'tibor bermanglar. Endi qasos oladi, qoch obunachilar. Obunachilar qoch. Qoch, qasos. Bo'pti, to'xtab turasan, to'xtab tur. Bo'pti, turasan dedim. To'xtab tur, chiqib olay. Daraja. Oh my God! Oh my, tepaga qara! Tepaga qara! Nima? Tepaga, qizil qara! Qochib ketdi. Bu yaptimi bitta? Bu yapsi. Nima bittamiz hozir? Tepangga qara. Qasildi bu yapti bitta qasil. Jini shunday kerak emas, sandiqlar bo'ladi. Sandiqlar? Hı? Hozir qaziymiz. Ko'rt. Bekor otdinglar uni. O'zimda ham bor. Jonim ko'p ketyapti. Ketyapsiz Tombi. Qayerga ketyapsan? Aytmoqchi, bloklar ko'paytiraylik. Ay. Sandiq qo'y. Sandiq qo'y. Men o'ynataman. O'ynataymi? Hasan. Hozir Menga tasha, boshi ko'payib ketadi. Hammasini tashla. Hammasini. Ko'payadimi? Ha, ko'payadi. Bostir, bosib turasan, bosa. Bosib tur. Bo'ldi. Bir stagini menga ber. 51 tasini, 51 ta, 51 ta. Bitta. Hı. 51 tani ber. Berdim. Ol sandiqni ol. To'xta, men olaman, men olaman, men olaman. Unda yana bitta sandiq bor ekan. 63 ta sandiq bor menda, jinni. 63 ta? Bir stak degan. Endi chiqib ketamiz. Bolalar, 26-oktyabr kuni bilgan bo'lsanglar, 2-1 ga Real Madrid yutdi. Real Madridchilar obuna bo'linglar. Manchesterlar like bosinglar. Barsachilar kommentariy yozinglar. Barsasinglar deb. O'zi Barsa emas, to'g'risi obuna. Barsachi shuncha mehnat. Ana yana bitta. Ana yerda bor ekan. Ketdik, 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 ketdik. Ana, ana, ana. Men topdim. Кирка kerakmi? Ha, kerak. Menda bor ekan o'zimni sandig'imda. Tupav. Irashilay. Ketdi o'zi ketdi. Ha? Nima qilmoqchi? Opa. Olmos! Olmos! Men oldim. Men oldim. Olmos. Uchta olmos oldi. Nima qilyapsan sen? Nima to'rtta? Nima bu? O'sha yemay tur. Man to'rtta Hasanni qo'lim ushlab tur. Bu yemay tur. Islombek. Ne gap? O'sha hammasini o'sha qo'yini och. Rahmat. Hozir. Qochib tur. Qochib tur. Opa. Islombek, men kutmadingda. Oldin qo'zingani yaxshi ko'rardi, turardi, quchoqlardi, meniki boraman deb nimaga kelgandi. Hozir anchadan butunlay Uydanami? Noming ko'rinyapti. Ana, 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 ana. Tik, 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 tik. Ketdik, ketdik, ketdik. Itaramiz. Itaraymi? Yo'q, Islombek. Ya olmosni ko'paytiraylik. Hozir kirib oling. Yuzib ber Islombek, senda кирка bor ekanmi? Rahmat, yo'qdi. Beraymi кирка? Ha, yo'q, o'zimda bor. Bo'l. Bas, ana, oldim. Oldim. Hozir kiraman. To'sib tur, ey. Endi tashlashim shart. Tashladim. Yana bosib turing. Tasha. Ikki stakini tasha, ikki stak. Tashladim. Bosib turaymi yana? Yo'q, bo'ldi, o'ynatmaymiz. Video yo'qmi? Yo'q. Biz uyimiz bet endi. To'g'rimi? Hoppa, yana ikkita olmos. Bet biz uyimiz endi, ha, to'g'rimi? Qara, ikkita olmos. Qani? Otga qara sandiqqa. Hozir. Bo'ldi, menga olmos. Voy, hozir. Oltin beraman lekin. Oltin. Nima? Rahmat. 3 minut, 2 minutdan keyin bu video tugaydi, chunki o'tirib bo'lib 13 bo'lib qolsa, keyin 15 minut. Hey, anada sandiqda olmoslar qolib. Portal, rahmat, rahmat. Ikkita portal yanaqa bor ekan. Hey, narada sandiqda olmoslar qolib ketdi, olib kelaymi? Olib keling hozir o'zim. Bitish bilan yo'qmi? Urushamizmi jang? Yo'q, urushimiz. O'lib qolsak-chi, to'g'rimi? Aytmoqchiki, o'rta bitta damlama bor menda, beraman keyin. O'rta menga ketdi. Oppa, yorug' ko'ryapsanmi? Ha, yorug' ko'ryapman. O'zida ham bor edi. Ishit O'zida ham bor. bor edi. Olmos yo'q-ku. Boshqa-da-ku. Ketdik, tepaga chiqamiz, tepaga. Pastga tushaylik, qani pastga tushamiz. Nomimni aytib qo'ya obunachilarga Minecraftdagi Z M5. Z deyiladi, Z. Z M5. Nima bu men bilan? Men Men narsa olaman bitta. Nima qilib turinglar? Obunachilar Narsa olaman. Ey, yuringlar. Islom, men ham o'ynay. Oshxonaga, oshxonaga. Islom, men ham o'ynay. O'ynaysan, to'xtab. Ke. Men ham o'ynay. Keyingi videoda sen o'ynaysan, keyingi videoda. Oppa sandiq. Olmos ikkita yana, ikkita olmos. Men sekin chiqaman. Yugurishni bos. Unda ham sekin yuryapti. Do'ng'ayyapman. Sekin, do'ng'ayyapman. Tugab qoldi, hozir ishlataman hozir. To'xta, men ham borib olay. Ya men ishlatyapman. Yo'q, o'zim ishlataman. Keyin pastga tushib ketmasin yana. Lekin oraga kirib ol. Olma yeb olaylik. Tushib ketsak bilmay tushib ketsak. Deb oldim-ki, bu oraga. Yo'q, senki, menki. Bitta tushib ketamiz. Yo'q, ke bam oltin olma yeb olganmiz. Ke. Lavaga tushamiz-da. Ke hali tushsak ham bor, ishlasak edi. Lavaga tushdikmi? Va Hayır.